Ya assalomu alaykum, Master Kirilo obunachilar, sizlar bilan Abdurauf, sizlar Master Kirilo 04 kanalini kuzatib bormoqdasizlar, aziz aka ukalar. Mana buni hamma biladi. Hozir men sizlarga o'lchab mana shu savollaringizga bitta qilib javob beraman. Mana buni hamma biladi. Konteyner, chet davlatlardan yuklar keladi, mashinalar keladi. Shu konteynerni materialidan biz nima tayyorlaganmiz? Oxir tayyorlaganmiz. Bu yerda tunuka, punuka unday narsadan ishlatilmagan. Hammasi baquvvat, temirni qalini 0.9 emas, 1.8 emas, 2.2 listdan tayyor bo'lgan. Ba'zi bir insonlar mana shu listdan pechka qilyapti, aziz aka ukalar. Biz oxir qilganmiz, hammasini batafsil razmeri bilan o'lchab, hammasini ko'rsatib beraman. Mana bu, aziz aka ukalar, katta mollar uchun, buqalar uchun. U tarafida chappa bo'lib turgani mayda mol, qo'y, qo'chqor uchun, aziz aka ukalar. Xohlasangiz mana shunday xom holatida girdilarni egib, shu molni bo'ynini kesmaslik uchun mana bunday girdilarni qaytarib доставка qilib beramiz. Tamomiy Tojikiston. Bizda adresni so'raydigan insonlarga biz Tojikistondan Shahrituz nohiyasidanmiz, aziz aka ukalar. Mana ekranda ko'ryapsiz. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda o'zimiz доставка qilib beramiz. Xohlang mana shu holatida, xohlang tayyor holatida доставка qilib beramiz. Girdilarni yopib, oyoqlarini qo'yib. Buni uzunni so'raydigan insonlar bor. Buni uzuni, oxirimizni uzuni, aziz aka ukalar, to'g'ri 2 metr. Standart hammasi to'g'ri 2 metr. Xohlagan razmeringizda kesib payvand qilib beramiz, aziz aka ukalar. Ana endi razmerga keladigan bo'lsak, mayda oxirda razmerini ko'rsataman. Chuquri 24 santimetr, eni 42 santimetr, uzuni albatta ko'rib turganingizdek 2 metr. Hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xohlang mana shunday tayyorlab jo'natamiz, xohlang mana shunday xom holatida доставка qilib beramiz. Katta oxirimizda chuquri 32 chuquri, eniga 60 santimetr, uzuni 2 metr, hammasi standart. Xohlagan razmeringizda kesib, payvand qilib, доставка qilib beramiz, aziz aka ukalar. Xohlang mana shunday xom holatida, xohlang yonboshini yopib, oyoqlarini qo'yib beramiz, aziz aka ukalar. Не только oxir, temirga bog'liq mahsulot kerak bo'lsa, sizlar to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Bu yerda tamomiy namudda karavotlarimiz tayyor bo'lyapti. Качеля miz tayyor bo'lyapti. Lahay aynalarga ketadi, xudo xohlasa, Shartuzdan ertaga доставка qilamiz. Mana bu yerda детский, aziz aka ukalar. Детский degan bilan только yosh bolalar emas, kattalar ham o'tirib uchsa bo'ladi. Demoqchimanki, baquvvat, talabga javob beradi. Bu yerda kattasi, aziz aka ukalar, сиденье liklar полный egilgan, chuqur, odam спокойно o'tiradi. Reykalarimiz полный шлифовка bo'lgan, lak bo'ladi albatta. Bu yerda ikki etaj katagimiz tayyor bo'lyapti. Undan boshqa ichkarida qilinayotgan mahsulotlarni hozir qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana bu yerda, aziz aka ukalar, навес larimiz tayyor bo'lyapti. Полный hammasi egilib, chiroyli bo'lib, tayyor bo'lish jarayoni ketyapti. Лестница miz, aziz aka ukalar, shunday chiqasiz tepaga, полный girda reshotka qoplangan, maqsad tushib ketmasligi uchun. Bu yerga paqirlarni qo'ysangiz, chiqasiz, tushasiz, tormozlari bor. Mana bu yerda, aziz aka ukalar, darvozamiz zamonaviy stilda tayyor bo'lyapti. Nima deb qolaman, kimgaki temirga bog'liq mahsulot bo'lsa, sizlar hozir videoda ko'rganlaringiz emas, bulardan boshqa temirga bog'liq mahsulot bo'lsa, sizlar to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Ekran pastda nomer turibdi. Alo deysiz, javob bermasam WhatsAppda purra ma'lumot qoldirasiz. Adres hatman, qayerdansiz va sizga nima kerak. Men sizga yozaman. Narxi shuncha va shuncha kunda tayyor bo'ladi. Narxi va necha kunda tayyor bo'lishi sizga ma'qul bo'lsa, заказ qilasiz, tayyorlab, yetkazib, установка qilib beramiz. Albatta, karitamizda ham razmerni ko'rsatish esdan chiqibdi, ko'rsatamiz. Mana bu yerda katta mollarga yem qarib berish uchun karitamiz bor. Bu ham tunukadan tayyor bo'lmagan, konteynerda materialdan tayyor bo'lgan. Bunga не только somon, раствор qarisangiz ham bo'ladi ichida. Ana endi men sizga hozir maydasini va kattasini razmerini o'lchab ko'rsatib beraman. Chuquri maydasi 21 santimetr chuquri, eni 97 santimetr, uzuni 170. Ana endi kattasini razmerini ko'rsataman, aziz ukalar. Chuquri 24 santimetr, eni 97, Chuquri 25, eniga 1,22, uzuni 207 santimetr. Kimgaki temirga bog'liq mahsulot kerak bo'lsa, bemalol tortinmasdan, uyalmasdan murojaat qilishingiz mumkin. Hozir заказ. Yaxshimisiz? Reklama qilaman, bir savol so'rayin dedim shuni. Qo'yxona u заказ edi, ketdi уже. Bitta qilgan. Bu заказ bilanda bu yerda tavakkal tayyorlashga Janjalida shu vaqt yo'q. Roliklarimizni ko'rishguncha tortinmasdan, uyalmasdan temirga bog'liq mahsulot kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Abdurauf, men Shahrituzdanman.